Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, aziz obunachilarimiz. Bugun sizlarga yana bir teplitsa biznesi haqida bir ma'lumot berib o'tishga harakat qilib ko'ramiz. Qandaydir bular sizlarga bir foydasi bo'ladigan bo'lsa, agar shu narsadan ko'ra yoki shu ishni qilmoqchi bo'lsangizlar, marhamat, shu to'g'risida ozroq ma'lumot berib o'tishga harakat qilib ko'ramiz. Unda video rolimizni boshladik. Mana hurmatli do'stlar, shu aytib o'tgan ya'ni teplitsa sixonamiz. Adashmasam, shu mart oyini 12-13 chislolarida shu joylardan video rolik tayyorlab ketgandik. Endi bu safargi roligimizda yana o'sha o'tgan safargidek faqat boshqacha uslubda shu ko'karib shu holatga kelgan holatida tayyorlashga harakat qilib ko'ryapmiz. Mana bugungi kunda o'sha qulpinaylarimiz mana shu holatga kelgan. Yig'im terim ishlari ketyapti. Razmerlari ham kattaligi anchagina yaxshi, chiroyli. Mazasiga gap bo'lishi mumkin emas. Marhamat, yoqimli ishtaha aziz obunachilarimiz. Endi bu biznes to'g'risida ma'lumot berib o'tadigan bo'lsa, agar ortiqcha sarf xarajati u darajada ko'p emas, pomidor bodringga nisbatan ozroq dori, mahalliy o'g'itlar beriladi. I teplitsa qurildimi? Teplitsa qurdingiz, ustini yopdingiz, tomini yopdingiz. Uje qaysi vaqt bo'lishidan qat'i nazar uzum ekiladi. Mana kaltaklari ekiladi 3-4 ta nimalari bor holatida. Mana shu uje o'tgan yili narigi videoda aytib o'tganimizdek may oyida yoki iyun oyida ekilgan uzumlar mana shu holatga kelib, uje mana mevalari tugilib shu holatga kelib chiroyli bo'lib yotdi. Uzum ekilgandan keyin 2-3 yil kerak bo'ladi va bir yaxshi hosilga kirib, bir yaxshi daromadga kirguncha shu oraliqda uzumi tagidan qanday qilib bo'lmasin foyda olishni o'ylash kerak. Endi bu mening bu fikrim bo'yicha eng yaxshi variant bu qulpinay bo'lsa kerak. Chunki uje 2-3 yil oraliqida qulpinaydan qandaydir daromad olib olish mumkin. Shundan keyin uje uzum tokni polni egallab bo'lgandan keyin tagida daji kerak bo'lsa o't o'sa olmaydi. Quyosh tegmagandan keyin o't begona o't ham o'sa olmaydi. Shuning uchun shu 2 yil 3 yil ichida qulpinaydan foydalanib tursa bo'ladi. Bu ham yaxshigina daromad, bu yaxshigina biznes hisoblansa kerak. Chunki hech qanday isitish tizimi, hech qanday atapleniya, hech qanday pechkasiz oddiygina to'g'ridan to'g'ri quyosh nurida ko'karib shunday meva tugib yaxshi hosil beradi. Shu bahor boshlanishida narxlari ham yaxshi bo'ladi bu paytda. Endi bu qulpinay va uzumlarimiz sortiga keladigan bo'lsa, agar shu men bitta biladiganim qulpinaydan Liar degan sort bor. Shunda ekilgan. Qolgan agar uzum sortiga keladigan bo'lsa, agar shu uzum kishmish va shu damski palochka, ya'ni kelin barmoq degan sortini bilaman. Bu yerda yana qaysi sortlar bor? 3 ta yo 4 ta sort bo'lish kerak uzum navlari. Qulpina ham shu 3 ta 4 ta navi bor. Qaysi biri asosiy biladigani, menga yoqadigani shu Liara degan. Shunda mana katta, chiroyli katta qulpinalar bo'ladi. Marhamat, tatib ko'ringlar do'stlar, yoqimli ishda. Ko'pchilik do'stlarimiz savol berishganki, shu qulpinayni qanday qilib yetishtirasizlar, u qayerdan olsa bo'ladi? Qulpinay yetishtirish bu juda ham oson desam bo'laveradi, chunki bu plyonkaga ekilishdan maqsad mana shu o'sgan shoxlari uje o'syaptiki, ana shu joyidan uje yerga tegdi, shu yerda namlik bo'lish boshlandimi, shu yerdan uje tomir otadi. I как будто дальше davom etib ketaveradi, tomir yerga qadar bo'laveradi. Shu orada ikki yondan kesib turib, shu tomirli joyini yana qaytadan ekib, ko'chat qilish mumkin. Hech qanday urug'dan yo boshqadan bu oddiygina, eng oddiy yo'li mana shu o'sib yotgan bo'lovlar shu joyi, eng mana shu joyi mana yerga tegib tursa, nammi, nam paytida uje bu tomir otadi, yerda yaxshigina o'zi joylashib olib, tomirlar o'sib bo'lgandan keyin ko'chat hisoblanadi. Mana bu joydan kesib turib, shu narsani
ekish mumkin. Yerga namlikka tegib qoldi, bu ko'karib ketaveradigan narsa. U tayiga plyonka qilib ekilishdan maqsad shu hozir aytib o'tganimdek, ortiqcha o'sib o'tgan, o'sib ketgan shoxlari shu yerga taqalib, yana qaytadan tomir olib, hovlan ko'payib ketmasligi maqsadida shunday plyonkaga ekilgan. A bular esa ulardan shu shoxlar bes plyonka ekilgan sababi uzum tagiga ekilgan. Uzum qator tagidan mana ko'rib turganlardek. Bulardan asta-astalik bilan ko'chat olinadi. Shu holatda yerga tegib turganlari qandaydir namli bo'lishdan keyin tomir otishni boshlaydi-da, i shulardan ko'chat olinadi. Shu maqsadda plyonkasiz uzum qatorga ekilgan. Uzum ko'chatlarini qanday qilib ko'paytirish mumkin degan savolga, bu ham xuddi shu qulpinay sohasidek, faqat boshqacharoq uzumlarimiz holati shu holatga kelgan. O'zbekiston sharoitidan ko'ra ozroq 1-2 haftaga kechroq, lekin O'zbekiston sharoitidan ko'ra endi bizda beriladigan hammaga boqishda yaxshilab beriladigan mahalliy o'g'itlarda boshqa shu dori, boshqa sepilishlardan, kasalliklardan himoyalari. Uzumni qanday ko'paytirishga qaytadigan bo'lsa agar, shu kuz payti mana pishgan kaltaklar kesilgandan keyin ulardan o'sha katta zangli joyi misol kesildimi shu yerdan, mana shu yerdan kesildimi, mana shu kaltak shunaqalardan to'planadi, pishgan kaltakdan to'planib, bog'lanib, ko'mib qo'yiladi yerga. Buki shu qishi bilan uje kuz, qish, shu bo'yi uje bahorga yaqin paytda, shu fevral oylarida ochilib, uje ko'karish boshlab qolgan bo'ladi shu kaltaklarda. Ularda olinadi-da, keyin 2ta, 3ta pindik, 2ta, 3ta pindik qo'yilib, kesilib, ekiladi. Uje tomir tortib bo'lgan bo'ladi bu paytda. Qirgan tomir urib chiqqan bo'ladi. Shu bugungi videolarimiz shulardan iborat edi. Kimda kim qanaqa savollar bo'lsa, nima to'g'risida video qilishimizni xohlaysizlar, shu to'g'risida kommentariyada yozib qo'yishdi. Esdan chiqarmanglar. Kimgi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.